Ey, yur, yur, qani. Hech adam uchun sovchilikka boraman deb o'ylamadim. Oy! Ilohi amin. Ilohim. Xush kelibsizlar. Aytmoqchi, kuyov qani? Endi uyat bo'lsa ham aytaman, kuyov mana adamlar. I? Endi bizda bir qarg'a bor. Sizlarda qishda gullagan daraxt bor ekan. O'sha daraxtga shu qarg'ani qo'ndirsak deb keluvdik mana. Bu kuyov biron joyda ishlaydilarmi yo darmayetmi? Yo'q, pensiya olaman. Oldin zavodda ishlaganman. Pensiyasi bemalol bitta oilani tebratgani yetib ortadi. G'alati bo'lishdi. Qizimizni qog'ozga o'ralgan qattiq qilib asraganmiz. Ha, mana shu rahmatli Rashidga bermadik-da. Mana u rahmatli Qahhor bor-ku, o'shanga ham bermadik. Yo'q, bermadik, bermadik. Endi urf odat deganda, anu kelinni qo'lidan choy ichish kerak ekanmi? Xush kelibsizlar. Ataylab ko'k choy damladim давление uchun. Ha, bu kelinimiz hayajonlanishini qarang, qaltirayapti. Hayajon emas, bu nervdan. Mana menda ham bo'lib turadi. Endi quda, doda, quda doda, doda quda, dadamni qaynotasi, xullas nima desam ekan. Endi mahrga ja gelikmasdir, nima beraylik? Давление o'lchaydigan bor-ku. O'sha bilan shu dori darmonini o'z vaqtida berib tursalar bo'ldi. Ha, yo'q, mayli. Beriladi. Unda biz to'yga rozimiz endi. Ha, endi kuyov meni sinovimdan ham o'tish kerak-da. Sinov? Qani kuyov bola, o'tinni bir yoringchi. Otangga kulyapsanmi? Uzr ada. O'tini yorib yuboraman hozir. Xato qildingiz-ku. Muhimi shu yoshda bo'lsa ham qilyaptilar-yu. Siz qochmoqsiz. Endi qochmaymi? Qocholmaysiz hamda varikozingiz bo'lgandan keyin. Bilasizmi laqabim nima? Testosteron. Ertaga yo to'y. Hozir kelaman, hozir. Ana qilib turing, jonim. Nima desam menga? Kelin ko'nglini olish uchun asalga sifat shirinligidan bunday teqizib og'ziga solib qo'yasiz. Unga yoqqan. Menga aql o'rgatmagin. Yaxshi, yaxshi, botirib yeyman. Sifati yaxshi. Bo'l, yoshlarni tinch qo'y. Zreni ochkiyim qani? Ber, kerak, kerak.